Qizlar, mana bu baza Yves Laurentni bazasi. Man bu тоналка sini ishlatardimu, endi shuni bazasini ham oldim. Man rosa o'zimni sevaman, chunki o'zimga o'zim yoqaman deydi. Ho'p, qaranglar, bu blur primeri, любой кожа ishlatsa bo'ladi, premium класс, yangi hali. Mana, o'qimay turing, yangi chiqmayapti shu paytda. А так любой кожа ishlatsa bo'ladi. Mana buni ochib ko'rsata qolay, qiynalib ketdi. Mana, ichida mayda anavi tilla qo'shilgan bo'ladi, o'shaning uchun mana ko'rsanglar bo'ladi ichini. Qaranglar, ko'rasizlarmi, mayda tilla qo'shilgan bo'ladi. Surganinglarda bu гелеобразный bo'ladida, mana shunaqa issiqlarda oqib ketmaydi. Bir xil ba'zilar oqizib yuboradiyu тоналка ni, bu oqizib yubormaydi. Buni ayniqsa o'zini тоналка si bilan ishlatsanglar, shunaqa kun davomida zo'r turib beradi, qizlar. Buni o'zini тоналка si mana bu, hozir kichkinasi mandagi, mana bu kattasi. Shu bilan birga ishlatsanglar, тоналка laringlar zo'r yotadi. Kelinglar, man hozir uni ham ko'rsataman.